gidip al onu yersen, al onu yersen. Al onu yersen. Telefonu bozdu. İngi beri. Çekil kendine. Al onu yersen. Poşet onu yersen. Ne? Bak şimdi. Şurada. Çekil. Kutak. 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 Bo'ldi, suyurmalaring. Ozgina uyatan bo'lish kerak odamda. Ko'zimizni quvontirib o'tiribmiz o'rta. Meni bechora va kamtarin do'stlarim. Shunday qilib, to'ygacha so'nggi. Hey, bexarat, hozir men gapiryapman. Bugun to'ygacha so'nggi bor uchrashib turibmiz. Men tez kunda bo'ydoqlik hayotimga nuqta qo'yaman. Shunaqami? Hukm qat'iy, shikoyatga o'rin yo'q. Shunday ekan, ayollar bilan qanday munosabatda bo'lish borasidagi bilimlarimni aynan sizlarga qoldirmoqchiman. Menga qara, shuh. Qanday qilib hamma narsaga ulgurasan, ey? Yo'q, sessiyani ham hamma oldi topshirib o'lding. O'qishda ham biron to'g'ramagan qizing qolmadi. Tag'in hammadan oldin uylanyapti. Shuna, ey do'stlarim. Bir shoir aytgan ekan. Ayoldan qancha uzoqlashsang, shuncha ular senga yaqin bo'ladi. Nima? Oddiy rochindir ber, xotin shunos aka. Mayli. Keyin sal batafsilroq. Bo'pti, unda eshitinglar. Maktabda o'qib yurgan chog'imda men juda ham kamtar, kamsuqum bola edim. Qizlarni hurmat qilardim juda. Uylarigacha xuddi senga o'xshab kuzatib qo'yardim. G'irt sen edim. Yo'q. Har kuni ularni qo'limda gul bilan soatlab kutardim. Lekin nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Oxir oqibatda ular mana shunaqa sovuq insonlarni mendan afzal ko'rishdi. Yo'q, yoqimli ishtaha og'ayni, bora qol. Xayr. Bu adolatdanmi? Yo'q. So'nggi bor meni mensishmagandan keyin o'zimga so'z berdim. Shuhrat. Endi sen qizlarning ortidan emas. Qizlar seni ortingdan yugurishadi dedim. Tushundinglarmi? Va. Mana bu ko'ylakni menga Nozimaxon sovg'a qildilar. Firma. Mana. iPhone. Yangi. Topinglar kim sovg'a qildi? Kim? Kim? Regina. Yo'q. Qaysi Regina? Miss Universitet. Voy. Do'stam, bu senga. A? Menga? Meni aeroportga tashlab qo'yasan, tushundingmi? Bir qiyoboqchi. Yaxshi. Qoyil, gap yo'q. Endi qoyilmi, qoyilmasmi, lekin u qizni aniq ko'rolmaysan. Qaysi qizni? Ho'sh, ta qizni o'n tomondagi. Ha, ko'rolmaysan. 6 sekund. I want to see your glasses up. Assalomu alaykum qizlar. Hozir ishkal chiqadi bolalar. Nafasingni siqil. Uni oshig'i bir dunyo. Nega hech kimga qaramaydi? Javob beryapti-ku gapini, ha? Yomon ham ustidarlar. O'xshadi menimcha. Qizlarni kuldiryapti, qaranglar. Voy, vizitkasini ham beryapti. Ana qaranglar, o'radi qo'ydi. Qo'lini ham bo'ldi. Mana buni talant desa bo'ladi bolalar. Uzr, kech payt bo'lsin, jonim. Yo'q. Ko'rishamiz. Mana, Ofatjonning telefon raqami. Gap yo'q. Kim kerak bu, ha? Qaysi biringa beray? Menga beraman. Menga. Menga beringa? Menga. Senga foydasi yo'q, ha? Voy, nega endi? Ma'loqo. Qoyili, qanaqa qilib o'rading uni, Shuhrat? U hech kim bilan gaplashmasdi-yu. Har bir qizni ezgu bir orzusi bo'ladi. Ya'niki, kinoda o'ynash. Men o'zimni unga bir rejissyor sifatida tanishtirdim. Sizga o'xshagan qizni bosh rolga qidiryotgandik. Qahramonim uchun ko'zlaringiz, sochlaringiz mos keladi. Meni filmimga aynan siz keraksiz dedim. U ishonda hamda erib ketib telefon raqamini berdi. Yana bir gap. Qizlarda yaxshi taassurot qoldirish uchun bir ikkita mashhur shoirlarni she'rlardan yod olish ham hech zarar qilmaydi. Bildinglarmi? Bo'ldi, vaqt bo'lib qoldi. Juda berilib ketding, samolyotga kech qolasan. Menga qaralaring, bu uylanyapti, 24-chida to'y bo'ladi. Hozir samolyotga kech qoladi. Tezroq tur o'rta. Bo'laqoq. Bo'l. Ketdik. 24-chida yo'q. Bo'ldi, shuhrat, samolyotga yetib yur. Kech qolmanglar. Bo'pti. Ko'rishguncha.
Kim bo'ldi ekan? Obbo. Alo. Eslatish kerakligi yo'q bilaman. Yaxshi, bir pas kutib tur. Qalig'imni shunda aeroportga tashiyman-u yetib boraman hozir. Tushunarlimi? Menga qara, tutaqa vermagin, uzoqi bilan 20 minutda ofisda bo'laman. Xo'p, yaxshi. Akmal aka, birga uchlik bo'lmaydimi Samarqandga? Tanimagan joyga bir o'zim borishim noqulay. Umuman Samarqandda to'y qilish fikri o'zi kimdan chiqdi? 3 kun xolos, keyin bir umr birgamiz. Qo'rqma, qarindoshlarim kutib olishadi, ular xohlagan narsani muhayyo qilishadi. Ha, eng zo'r restoran Afrosiyob allaqachon gaplashilgan. Hey, yo'lingga qara. Shu amajonini shartmadi borishi? Akmal aka, odatga ko'ra to'ygacha kelin-kuyovni yolg'iz qoldirishmaydi. Juda ushqoq ekanlar hamma. Nima, nima? Hech nima. Amajon, hech nima. To'yni Samarqandda o'tishiga kelsak, jonim. Buni o'zing juda yaxshi bilasan. Xorijiy hamkorlarimni jalb qilishning eng zo'r yo'li hisoblanadi bu. Tushunarli. Demak, to'y xorijiy hamkorlaringiz uchun ekan. Voy sen-chi, jon. Munaqada qo'limni sindirasiz-ku. Yugurtirmasang sinmaydi. Gladiator. Necha yil birgamiz ko'zim. I want to see your glasses up. Canım. Avatar, joningdan to'yganmisan? Birovning xotiniga ko'zingni qisyapsan, a? Yo'q, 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 aka. O'libmanmi sizning xotiningizga ko'zimni qisib? Yoshlikdan shunaqa nervni tikim bor. Kasalman. Ana. Kasalmisan? Nervni. O'zlar bo'lmasdan ukam. Mayli, aka, bexijolat. Xudosh shifosini bersin senga, ukam. Bo'pti, sizlarga. Qayda tezroq. Hozir ko'kyonsan. Tezroq o'ylanmasang. Rostdan ham ko'zlaringni qisadigan bo'lib qolasan. Bo'pti, tezroq haydar, kech qolamiz hozir. Rostdan bola qolgin, tezroq gasni bosgin. Diqqat qiling. Hurmatli yo'lovchilar, 251 reys bilan Toshkent-Buxoro yo'nalishi bo'yicha uchuvchi samolyotga yo'lovchilar chiqarilmoqda. Qaytaraman. 251 reys bilan Toshkent-Buxoro yo'nalishi bo'yicha uchuvchi samolyotga yo'lovchilar. Bo'pti azizam, men kech qolyapman. Kechishim kerak. Ha, ro'yxatdan o'zing o'tib olasan. Xo'pmi jonim? Qani? To'xta. Masofa 1 metr. Men ishlarimni bitirishim bilan tezroq yoningga borishga harakat qilaman. To'yga birgalikda tayyorgarlik ko'ramiz. Yaxshilasang o'lasan, nari tur. Qaytgancha Tayvand tikdi chipta sotib oldim 25-chiga. Bir tasavvur qiling, bizning asal oyimiz okean sohilida o'tadi. Ha! Yes! Hayır qizim. Rahmat. Bo'pti, to'yga kech qolmalaring, xo'pmi? O'zing kech qolmading, Juan. Mana aka. Oh, limonli chupa-chupsuk. Qani menga berchi? Voy, to'xta. Yugur, yugur, yugur. Yeta olmaysan. Nimaga buncha baqirasan? Senga yordam bermoqchi edim. Bezor. Tavba qildim. Salom. Yaxshi, ko'rdingizmi? Hech kim yordam berib ham bo'lmaydi hozirgi paytda. Tavba qildim.
Samarqandga? Ha. Oo, ko'rdingmi? Samarqandga chini ham topdim. Nimaga sensiraysiz? Beshigimi tebratganingiz yo'q shekilli? Kim bilsin? Bu hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Sizning hujjatlaringiz qani? Mana. Chipti. Hozir. Kechirasiz yaxshi qiz. Aytib bera olmaysizmi u qizning joyi nechinchi? U qizning joyi 6-chi. Rahmat. Voy. Uu. Yoshing nechida? Juda ham tirbit ekansiz-u. Garoniyizmi? Samolyotda? Yo'mayon o'tiramiz. Ha? Chiptingizni olib qarang. Meni joyim 6-chi. Tushunmadim, meniki 6-chi A ekan. Bu taqdir. Venera sayyorasi ham 6-chi hisoblanadi. Oltin muhabbat ramzi. Diqqat qiling, hurmatli yo'lovchilar. 43-chi reys bilan Toshkent-Samarqand yo'nalishi bo'yicha uchuvchi samolyot parvozi mahalliy vaqt bilan 15:00 ga qoldirildi. Zo'r bo'pti. Buni qaray. Yaxshi narsada. Yangimi? Qaylig'im sovg'a qilgan. Men ham qaylig'imga zo'r narsa oldim. Ko'rsatayim, ha? Ha, hozir. Mana. Qara. Zo'ra. Qalay. Chiroylimi? Voy. Buncha shirin. Lekin qalliqqa kuyov bola. Boshqa chiroy sovg'a olish kerak. Karatlar, gramlar bilan o'lchanadigan qimmatbaho buyumlar. Xafa bo'lma. 814-chi reys bilan Urganch ko'chadigan yo'lovchilar. Nima uylanish uchun ketyapsizmi? Aha. 24-chida erkin va ozod hayotimga nuqta qo'yiladi. Mening ham to'yim 24-chida bo'ladi, Samarqandda. Yo'q-ku. Ko'rdingmi? O'xshash joylarimiz ko'p ekan. Shu parcha temiringni qo'yib turgan. Kel, gaplashib o'tiraylik. Vaqtingiz o'tadi. Kechirasan, ishim juda ham ko'p. Oo, oxiri senlashga o'tdik. Bu albatta yaxshilik alomati. Bu kim? Bo'lajak erimmi? Ha. Akmal, xususiy bankda ishlaydi. Akmal. Zo'r tanlov. Boyvachcha er. Tayinli ish. Chet ellarga sayohatlar. Ajoyib. Albatta sevgi bunaqa paytda oxirgi o'rinda turadi. Sendagi zamonaviy qizlar buni tez tushunadi. Sevgi keladi-yu ketadi. Qorin esa hamisha ochadi. To'g'rimi? O'zing ham sevib uylanayotganga o'xshamaysan. Yo'q. Umuman olganda mendan Nargizam ham bejara emas. Otasi prokuror. Hamma yerda tanishlari bor. Uylari qasrning o'zginasi. Ostonasida och yalang'och kuyov. 43-chi reys bilan Samarqandga uchuvchi yo'lovchilar diqqatiga. Texnik sababga ko'ra bugun parvoz qoldiriladi. Ming la'nat. Bu qanaqasi? Endi nima qildim? Hamma ish pashava bo'ladi. Bir ilojini topish kerak. Qachon uchishimiz noma'lum. Mening Nargizam juda ham rashchi qiz, bilasanmi? Vaqtida yetib bormasam o'ldiradi. O'yla, Shuhrat, o'yla. Yo'qsa kallang ketadi. Nima qilish kerak? Menga qara. Balki avtobus o'charmiz. Yo'qqa ketarmiz. Atrofni tomosha qilib, ha? Men tavakkal qilmayman. Sen bilan ko'muman. Akmal akaga qo'ng'iroq qilsam ob ketadi. Qila qo, baribir javob bermaydi. Telefon xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Telefon nomerini yozing. Ana, ko'rdingmi? Xizmat doirasidan tashqarida. Nimagaki bankering uchun birinchi o'rinda pul turadi. Qolgan narsalar ikkinchi darajali. Qani, qo'zg'al. Nimaga? Avtobusda ketamiz. Bor yo'q 5 soatda Samarqandda bo'lamiz. Yur, yur tezroq. Qo'y bor, men ketmayman. Qo'y bor dedim. Uf, ezilib ketdim. Meni sabr qiling. Mana azgina qoldi. Nega yaxshi? Nasi yaxshi? Zo'r avtobusga qarab maza qilib ketibsan mana. Bunaqada qachon yetib olasan? Dara, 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 tomosha qilib. Boring. Ha, ha, ha.
narsa bor edi. توختن داد است. یا کویانچه. کنک کویانچه. کویانچه. خدیره. کوکا نمود کوکا بوسه. من کوکا مسمانم. من کخرمان من. نمود کوکا بوسه. کوچک کده؟ کخرمان. آه نمیگی. کویانچه مس. کویانچه لیگیس کپت مس. کوکا نمیگی کخرمان. بله دیوتو کوکا دیاس. یویالیه. کوکا. کوچک مس. من کوخ هم اسمم من کخرمان خوجه من همم بخال بخال تلیپان نیم یعنیه شو یاشته یه من کورواری از نموزو بیدده کوخه قزق کم کوخه بیدده کم کوخه بیدده بخاله سن کوخه همسم یو یو کوخه گل مخور دوگنم تو غره اتکن اکن بکرنه گر توزت اددم بخاله شرمنده خونه کب چیدی هرسته بکرنه شی یاشته کویانچایو کوخچ که بولش که اویل مگن شرمنده بولشتن قرقه بسمه نمیه من شرمنده بولمانده من یالان قاچ بطرم همه ایستیز مینی یاشته گیم یا مقره گیم قرم ایمن وای تینچ لیم آبه اوکه یکه نمده بیازد گیم باقه اوکه ایچی دوکه کوخچ که دبی آزلگیم؟ خان کوخچ که آزلگیم. آره. لکن اکیم من عیت دادن رو. قهرمانه کن ل کوخچ که مس. من قهرمان من کوخم مس من. بذیم. آه. یعنی یه چشمنگس. این دوپم حاضر علاقه یمان. اسم مثل آدش کیله بیاره. مثلا میگیم خار کنه خار خلا اسم مس کیپتره ده. برکلی. بیکار کی ویال ترپس ایریز. بو اسم مس آدش کیگن آنها. تو پتر. سنبوره تیرنکنی یادش نرگن سن. قائل مسنج اوکی. ای همه یه کلی برخیزله. تو پتر آب جان. کوخچ که دیگه نه قهرمان دیگه نه. خد ایریزگی یوبارلگن شبخسیس. وای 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 وای. آنها. چرا سینچی گن سوسیس. من قز درمیم. نمکیری یه باری دونه قدیش. بی تو ایلا بزرگ دیو خازر. همه ایرکی ایلا برگورسیزلر. صداقت وفا دیگه نه بطل یادسیزلر چون. وفادار ایرکی نه تابش خازر. انقان اروغه. اکی کیش راست؟ کی نمیگی مراجعت سام بولادم؟ وای بیمارن. برا بر بلگه. هایند. آپام. تلفن رقمی زمینگی بری. نمکلاس. آو. نمکلاس. اسمش یه زمان. تلفن نمبر نول دیل. بازار دی. خدای لشتم. نیچه؟ بیا قایل کم سوراوات. بیرامان. بیرامان. خوش. عیت قانلیم آپا جان. هیچ کمی بر میمان. تخم چه؟ تخم. متاسف. آه امتاز. خوب. 75. 75. 55. 55. 21. 21. آشکار. خوش. آدرسم؟ یو آدرسیس کریم است. آه. یخش. اسمی زنم؟ اسم زلیخا. زلیخا. آدرسم. من یوزیب من. زلیخا. بالغشم. یو. ها؟ کلوب نیل مربایی. کلوب نیلی مربایم. اوشند شرینگی نبودم. خب. زلیخا. کلوب نیلی مربایم. حیات ده. کنچه دن کنچه تصادف لر صادر بولاده. کنچه دن کنچه قهرمان لر تغلاده. لکن حیات دگی این مخم نرسه یانین دگی قدر دانینگی بولگن ایشانچ. شبهای گمان لرنه پرچله. شونده اونین کوزلر سیندن اوزگنه کورمیده.
notanish hamrohing. Abed, yarım soatga to'xtaymiz. Kelinglar, kelinglar, ha, ovqat tayyor. Bay, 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 bay. Kidini qara. Dimog'ini qitig'liydi, ha. Charchimi yapsın ama ki? Yok, rahmet. Ha, yeşil. Kani. Ya, kızım. Bir malal oturur. Bir yerde hemen arası tozda. İşte hayla açılsın. Rahmet ama ki, sağ ol. Sağ ol. Ol. Oğlum, yemiş lan mı? Samarkand geçen kalı uzak. Başka tokta mı yemiş? Boyagi bankeringa o'xshamayapti bola. Ishing bo'lmasin. Hop. Ketan shamiz. Meni ismim Shuhrat. Anora. Anoraxon. Nima samarqandlikka erga tegyapsizmi? Ayo, shunchaki. Qayliqim shuni xohladi. Mesa, Samarqandliman. Kelinchi. Kelin ham. Toshkentda o'qiyman. Nima qilasan shu ximikatni yeb, ha? Odamga o'xshab mana bu kavobni yesang-chi, tavba qildim. Ol, ol. Ha, joningdan. Qo'rqma, yeyaver. Zaharlanmagan. Qani, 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 qani. Ha, ana. Xo'sh. Ha, qalay. Yoqdimi? Mazali. Shunaqa. Yeyish kerak. Amaki. Shashli vo. Oshmasin. Yaramas. Yur. Bezor mutaxam. Yana qayoqqa? Yur, yur, yur. Qayoqqa sudrayapsan? Atiga 15 minut vaqtimiz qolgan, avtobus ketib qoladi. Bizsiz hech qayoqqa ketmaydi. Bola qol. Qo'rqma, ketdik. Bordi ko'rib qolsang-chi. Hali ko'p yuramiz shekilli. Yuraver, bu yoqqa osh qoldi. Qaytaylik, kech qolamiz. Bitta joyni shundoq ko'ramiz, darrov qaytamiz. Xo'p, bo'pti. Mana keldik. Sekin, ehtiyot bo'l. Bu sevgi daraxti. Ziyoratga kelgan sevishganlar bir bo'lish uchun niyat qilib, amal bog'lab ketishadi. Bu qabrda ikkita odam yotibdi. Qiz bilan yigit. Ular bir-birlarini juda ham qattiq sevishgan ekan. Lekin yigit kambag'al, qiz esa boyning yolg'iz farzandi ekan. Ularning turmush qurishlariga qizning otasi rozilik bermagach, qiz yigitga qarab
Sizsiz bu dünyada yaşalmayman. Dese yigit, kozlarım agar seni kormasa bu dünya menge qorong'u debdi. Şunda kız, biz baribir bu dünyada birge bol almaymiz. Mana bu pichoqni olib, meni öldiring deganida, ilojsiz yigit, qizni qattiq quchoqlab, pichoqni qizni ko'ksiga sanchadi. Va o'sha zahoti o'zini ham o'ldiradi. Lekin qiz adashgan edi. Chunki odamlar ularni bitta qabrga, birga qo'yishdi. Mana endi ular abadiy birga. Hech kim, hech qachon ularni ajrata olmaydi. Shoshmanglar qayoqqa? Qizlar qolib ketdingu qayoqqa? Aytdim-ku senga avtobus ketib qoladi deb. Nima qildik endi? Uyga toy topolmas yerlarda yolg'iz qoldik. Ha bolalarim. Narsalarim menda qoldi-ku. Olib ketmaysizlarmi? Rahmat otam. Hamma narsani iloji bor. Mashina ushimizga ketamiz. Yangi trassa tushgandan keyin hamma o'sha yerdangina yuryapti. Undan-munda o'tmasa agar avtobus shoferlariga pul berib shu yerdan yurgizyapmiz. Shunaqa bolam, shuning uchun ham choxonani yopmoqchiman. Bozorim o'ldi. Yangi trassagacha uzoqmi? 10 km. Mayli-mayli, chiqisi yo'q. Bir soatda yetib olamiz, sportchilarga o'xshab yursak. Shuni suvga ayt. Zimistonda cho'lda yuradigan ahmoqing yo'q. Yangi kelin-kuyovlar. Ko'rib turibdi. Birini gapi biriga to'g'ri kelmaydi. Gap talashmay qo'ya qolinglar. Boshga tushganni ko'z ko'rar. Qani yuringlar men bilan. Bugun bizikida mehmon bo'lasizlar. Masturani bosh ko'kka yetadi. O'zim ostonga beraman. Tongachimdan jiyanim yo'lda. Rahmat otaxon. Biz ziyorat qilganingizcha avtobus ketib qopti-da. Shunaqa bo'ldi. Ol qizim, choydan ich. O'tgan ishga salomat qizim. Shoshilmanglar, jon bolam, shoshilmanglar. Nasib qilsa yetib olasizlar. Hozir osham tayyor bo'lib qoladi. Rahmat xolajon. Biz ovqatlandik. Hatto yeb bo'lib sayr qilishga ham ulgurdik. Oshi shirin chiqishi qolgan bo'lsa, ota. Nima dedingiz? Oshi shirin chiqaveradi. To'g'ri. Baxting bor ekan, qizim. Juda ketib olgan yigit ekan. Qosh ko'zi popudek. Chaqqon, quvnoq. Xuddi meni cholginamni yoshligini eslatadi. Biz haligi... Uyalma, uyalma qizim, uyalma. Hozir yaxshi er, anqonni urug'i. Asragin Irina. Chiroyli osh chiqsa kerak, ha? Ha, xudo xolasa kelin gatalganda. Kechadan yarqiragan ekan. Yaxshi qizga uylangan ekansan. Baxtli bo'g'ir, senga ko'ngil qo'yib, tekkani ham ko'rinib turibdi. Qayerdan bildingiz? Xuddi juda xolasiga o'xshab, cho'qilashganlari cho'qilashgan. Mana men Mastura bilan 50 yil birga yashab, bir marta ham urushmaganmiz. Yo'g'i. Ha deb xotiningga terilmasdan guruch tuzat. Hop, otam. Men mana. Qani? Ota chimdan ham urushmaganmisizlar? Yo, yo, hech. Urushmay yashasa ham bo'lar ekanmi? Janjallashganmiz paytida. Arzimagan narsaga arazlashishlar ko'p bo'lgan. Birga yashayvergandan keyin axir ko'nib ketar ekansan. Ha, o'g'lim. Hayotda o'zi sabab berib qo'yar ekan. Keyin birdan tushirib qoldik. Axir eng qadrdon odamingni xafa qilish uchun nima kerak bor? Ha, to'g'ri. Shundaqa o'g'lim, ko'chaga chiqsang, dilozorlar tiqilib yotibdi. Uyanmayli. Bir kun urush bo'lgan uydan 40 kun baraka ketadi. Xolajon, sevib keyin turmush qurganmisiz? Ey qizim, bizni qishloqda cholimga yetadigan yigit yo'q edi. Hamma qizlar ulardan suv ichib kutishardi. Lekin cholim meni tanlaganlar, voy. Farzandlaringiz nechta? Xudo, shundan qisgan bolam. Qaynonam, qaynotam. Juda ko'p urinishdi ikkovimizni ajratib yuborishga.
to'g'rida tug'mas kelin kimga ham kerak axir bola. Lekin cholim juda qaysar edilar. Ota-onani ham gapiga kirmadilar. Birovni bergan maslahatini ham qilmadilar. Men ham ko'p ko'ndirishga uringan edim. Ajrashaylik deb. Xulosa olmadilar. Aytganlarida turib oldilar. Osh tayyor. Rahmat xolajon. Alayla boshmasin. Ya? Aloqa yo'q. Menda ham. To'y yarmidan o'tib bo'ldi-yu, ququqlashib o'tirishini ko'rdinglar. Sizga nima yo'q, xurasak? Ha, yaxshi. Akmal akam xavotir olayotgandir. Hammani oyoqqa turg'azgan bo'lsa kerak. Nargiza hozir nima deb o'ylayotgan ekan? Namuncha Nargiza deyvurdingiz. Sizni deb avtobusdan qolib ketmaganimizda Samarqandda bo'lardik allaqachon. Yolg'onchi. Nimaga yolg'onchi bo'lar ekanman? Chol kampirdan nega yashirdingiz bizni er-xotin emasligimizni? O'zlaricha. Nimaga indamadilar? Anavi haligi olam sar daftari. Ishqning imlosi. Yoshlik qasidasin jilva ziyosi. Ey ishq olamidan xabarsiz bilgil ishq emasmi asli? Hayot ma'nosi. O, hayomni bilishingiz maqtovga loyiq. Seni ham bilishingni kutmagandim. Shunchalik tentak qiz deb o'yladingizmi meni? Umuman boqsa odam bo'lasan degan fikrga keldim. To'g'risi ham chiroyli, ham aqlli qizni ko'rmagandim. Kibitda o'yin o'ynaymiz. Qanaqa o'yin? Amerikanka. Sen menga savol berasan, men esa javob qaytaraman. Keyin teskarisi. Yutqizgan odam yutganini barcha shartlarini bajaradi. Gerdayman g'oz, hunaring oz. Yutaman degan umid. Yo'q, men umid qilmayman, men aniq bilaman. O, bo'pti, ko'ramiz. Kelinlar qo'zg'oloni pyesasini kim yozgan? Kelinlar qo'zg'oloni. Kechagina esimda edi-ya. Bilmaydi o'ladinga. Said Ahmad. Barakalla. Endi meni navbatim. Ular bir-birlarini bolalikdan juda qattiq sevishgan. Lekin o'lim ularni ajratdi. Ularni qabridan gul o'sib chiqqan. Kim ular? Yana muhabbatmi? Topmadingmi? Yo'q. Bilmayman. Televizorda ming martalab ko'rsatishgan. Men birovlarga o'xshab kechgacha televizor ko'radigan bekorchilardan emasman. Bu mashhur film bo'la qol. Vaqt ketyapti. Xo'sh? Shahar berdingmi? Bo'ldimi? Topolmadim. Men yutdim, yutdim. Axir bu Tohir va Zuhra-ku. Demak yutqizding. Ana endi. Meni 3ta shartimni bajarasiz. Jonidan. Tushingizni suvga ayting. Men borib uxlayman. Voy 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 voy. Hey, qayoqqa? Va'daga vafo qilish kerak, yosh qiz. Bor yo'q 3ta shart. Mana. Bittasini. U ham bo'lsa ertaga. Yana jiqqilash shekilli. Erini sovuqqa chiqarib qo'yibdi, qara. Ha, yoshda hali yosh. Sekin, eshitib qolarsan nima deb o'ylashadi. Qanchalik ko'p yosh ko'rsa, shunchalik ko'p urushar ekanda, a? Voy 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 voy, qurib ketmay, xudo yo'q. Jo'ring tartana. Hop. Shu yoshlarni kuzatishdan boshqa tashvishingiz bo'lmadi. Qiladigan ishingiz yo'qmi? Qatin yo'q, ba. Voy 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 voy, hay hay, yo'q. Bu nimasi? Bir yoshlikni qomsab qoldim-da. Paringa suyulmay keting. Nima, haqqim bor? Haqqingiz qoptimi, qarib ko'rmagan. Voy, voy. Menim tutib qoldi. Shunaqa bo'lishini biluvdim o'zi. Doriz qayoqda? Toshada. Thank you.
Assalomu alaykum. Yaxshi yotib turdingizmi, hazrat oliylari? Qanday dam oldilar? Juda ham yaxshi. Hozir birinchi shartingiz bajo keltiriladi. Yuvinib olasiz. Yo. Mayda chuda ishlar bilan o'zim shug'ullanaman. Siz ovora bo'lmay qo'ya qoling, a? Lotni bos. Zahar. Bechira Akmala. Mashina tayyor. Xizmatingizga shaymiz. Ko'rinishiga e'tibor bermang buni. Toychog'im yuragi zo'r. Nechta ot kuchi borligini bilmayman-ku. Mana man degan import mashinadan o'zib ketadi bu. Raketada uchadi o'zi ham. O'tirasizlar-ku, ko'z ochib yumguncha Samarqandda bo'lasizlar. Marhamat. Shart emas uchishi. Hayır, basti bo'linglar. Yaxshi odamlar ekan. Ha. Esizgina farzandlari yo'q ekanda. Ha. Kechagina moyini almashtirib, u yoq bu yog'iga qarab qo'ygandim. Ha, bitta qisqa yo'lni ham bilaman. 1.5 soat deganda Samarqandda bo'lasizlar. Xudo xohlasa. Qiziqib ketyapman, kim u? Bu Dilshod. Boshqa hech nima so'ramayman. Ha, bo'pti. Xo'p, xo'p. So'ramasam so'ramabman. Tezroq yetib olishimiz kerak. Bugun 22-chi. Yana 2 kun qoldi. Tashvishlanib qopsizmi? Sana emisizga tushdi. Nimaga endi? Shunchaki tezroq borish kerak. To'ygacha hali ancha ish bor. Bugun to'y qo'ylay olishimiz kerak. Nargiziz sevasizmi? Meni Nargizam juda ham yaxshi qiz. Chiroyli, kamtarin. Bu tushunarli, Shuhrat. Muhimi uni sevasizmi? Shunaqa bo'lsa kerak. Aniqroq shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylardim. Kechagi kungacha. Lekin bugun uzr, Shuhrat. Alo? Manora. Ha? Akmal aka? Manora, qayerdasan? Seni Samarqandda izlamagan joyim qolmadi. Samolyoting uchib keldi-yu, o'zing yo'qsan. Telefoning ham kechadan beri javob bermaydi. Kechiring, iltimos. Hech ham qo'ng'iroq qilishning iloji bo'lmadi. Reis qoldirilgani uchun avtobusda ketayotgandim. Yo'lda buzilib qoldi. Xavotir olmang, borib qolamiz. Borib qolamiz? Ha, shunday. Ha, tanishim bilan birgaman. Ha, shunaqa degan. Juda ham yaxshida, Salim. Rashkimni keltirmoqchimisan? Qo'ysiz-chi, Akmal aka. Nima keragi bor? Yo'lda shunchaki tanishib qoldik. Rashk bobida atildan o'taman, yodingda tut. Akmal aka. Alo. Sizni eshitmayapman. Bo'ldi, yana aloqa uzilib qoldi. Bas qilmayni, bas chiringni. Tintak. Xo'p, uzr. Bo'pti, Anora, kechiroq qo. Bu hammasi asabdan, shunchaki asabdan. O'zim ham bilmayman, nima uchun urdi. Bo'ldi, qo'y, arazlama. Bo'pti, kechir. Menga qara. Bitta kulgin. Kulaqo. Ke. Qani? Bittagina. Kul. Bo'lar ekan-u. Qara. Zomin qoraxonasidan o'tib ketyapmiz. Shunaqangi chiroyli joylari ko'p. Bu O'zbekistondagi Shvetsariya. Havosini aytmaysanmi? Qancha dardmandlar shifo topadi bu yerda. Bu yerda to'xtamasmiz degan umiddaman. To'xtamaymiz albatta. Lekin afsus. Nima bo'ldi? Kim bilsin? Doimiy. Ha, ukam, tinchlikmi? Jilosan. Sen,
Sen aytdorsan hammasiga. Menda nima ayb? Seni ko'zing tegdi. Bunaqada umuman yetib bormaymiz Samarqandga. Tinchlikmi nima bo'pti? Jonga tegdi. Patrubka yorilib, suv oqib ketibdi. Yo'q, minglanib. Demak, bunday qilamiz. Siz patrubkani sotasiz. Biz bo'lsak suv topib kelamiz. Sharshara yaqin. Kanistringiz bormi? Yuqorida. Bo'pti. Anora qayoqqa? Samarqandga. Nimaga unaqa qilyapsan? Remont bor yo'g'i yarim soatga, nari borsa bir soatga cho'ziladi. Ozgina sabr qiling. Biz uchun hozir har daqiqa g'animat. To'xtang. Yo'q, aka, uzr, ketavering. Rahmat. Kesin yeganmisan? Tentak, 2 kundan keyin to'ylarimiz bo'lishi kerak. 800 ta odam taklif qilingan bizning to'yimizga. Mr. Royster oilasi bilan Amerikadan atay uchib kelyapti. Quloq solgin. Ulguramiz, hammasiga ulguramiz. Senga va'da beraman. Menga qara, agar Amerikaga ketsang, qochib tur. Hech qachon bu yerdagi sharsharani shoshmasang-chi. Aka, ketavering. Bu o'zi sal jinmiroq. Bizorimizda. Mayli, aytganing. Qolimga qo'ydik. Shu mashinaga o'tirdikmi? Shunda e'tibor olaylik. Sal sabr qilsang, olam Guliston. Insofing bormi o'zi? Yaxshi ish qilmayapsan lekin. To'xtang. Aka, izvinite, ishchi, pakat. Bormi ketaman. Shoshmagin, ketsang sharsharani ko'ra olmaysan axir. Qolibman. Shoshma Anora. Men qara. Mana shu bolani qarindoshlari kecha bizga joy berishdi. Qornimizni to'ydirishdi. Mashinaga o'tkazib kuzatib yuborishdi. O'zing o'yla. Endi bu bolani qiyin ahvolda shunday tashlab ketish insofdanmi, a? Meni birinchi shartim ana shu. Lafz qilgansan kecha. Demak, bajarishing kerak. Ey, yaxshi qiz, yaxshimisiz? Qaysi tarafga? Yo'lingizdan qolmang. Hammasini eshityapman. Reisimni tinchgina kutib o'tirsam bo'lmasmidi? Endi to'xta. Ko'zing yum. Nimaga? Yumdadimi, yumgin? Yum. Faqat ochmagin. Endi to'xta. Ochsang bo'ladi ko'zingni. Voy, chiroyliligini. Umrimda bunaqa go'zallikni ko'rmaganman. Xuddi ertakka o'xshaydi. Meni bu mo'jizani ko'rishga majbur qilib kelganing uchun rahmat. Yeah.
تحلی آلفته اقش بله فهمه؟ کرگه خفق بیاسب قویبتیو تو آلش ممکنه مخده اقش بله مز یازب قویلگن جانی کرمدی فقط کرمگن بسیم بلیب قویگن بسونه مینه آتا بابالرم منه بوکم نه آتا بابالره منه بونه آتا بابالره پچاده قذب چکارشکن او پچانه مینگه تشب گیتشکن وصیت قلشکن شو سوام پچاغم سنگه میراس بالم باردیو سو قرزه شو پچاغده قذب چکار دیب تایلب گیتشکن اکم خیریه سو بار خوادم پچاغ تروب ده لیکن او پچاغ بیکار ترمی اپده من او بلن حالیگه اک اک نمیه ده اکن توفکه لره نه ها اکن توفکه لرم تغلی اپمن رخصت سو آگنیو چون اکم سنینده جریمه تولیسن جریمه؟ بولد بس خاضر تینچ کنه کتامز شکرات نما دیبته سرطر آشمن دیبت ترقن قره اتی اروش چکرمخ چه یو قالرین یولی نقومه لرین خانم چه نازن یاب قوی چون دیمه نما اوزین یاب کن مامان یه لاری نه از ما خونه وام لاری کلیچ کفتم چه که Шухратик, яна бір марта қайтар, ілтимос. Мені хала хеч кім бұндай чақырмаген. Майна васчилейні қойын, ахвалізге бір қарай. Қаттық шкезландез ма? Хеч қысы йоқ, той кәче тұзалып кетады. Қан олы? Қочып кетішті, сумкам нем оғырлашты. Телефоны мам, хүжетлары мам йоғы енді. Йоғы? Мені кеям даддалы бопты. Озен қалайсын? Яқшы ман, орныздан тұраласым? Орным қораман. Кирин, ярдам сорам. Ой. Кайры сорап. Дилем. Нема кылды ге? Тез ярдамым чакыра алмаймыз. Телефонам жок. Эй, Худой ми. Баласамбы? Агар самолетте учушубуз насип кылганында, башка жойда отурардык. Балки таанышмаган хам болардык. Менин жойум 34-чи эди. Чиптамызны ройхаттан өткезген қыздан жайыны сорап білдім. Кейін сені алдадым. Өзі көңілім сезуді, елғанчы ғаламыслы кейсі. Сені бір бор көріштек яқтырып қалдым. Тоғыры, менің Наргизам жүдейім ажайып инсан. Ақылли, ақ көңгел, чырғайли. Үнді инсан еді бойлардың бұдың жады. Кече и күн кече. Лекен, кече сені ұчыратты му, хаммасы алғау-далғау боп кетті. Бір қарашты сеуіп қалыш кеш анасам ма? Менімче башқача сеген өзі йоқ. Оны есімі Дилшат еді. Суратыны көрсатты му сізге? Гитаралі бола ма? او ایرک بار اوژیتوری یک کرپی گنده یا خیالم نوغر لگنده بز اینس تلدن بیت کورس تو کردیک اوشا وقت اونو کورش امید بلن بختیار ایوغانردم هر تاین او یم میان سیوشنک گندن یورگیم قندن چقب کتی دیگنده بز ترمش قرب برگی یشیمز اوشتا فرزند کورمز دیب ارزو قلردیک نما او یکیت اولد ما اتا آنسا اونو باشق قزگی اولندرش ماخچه ایکن بوشم خبر نمینگه اونو دوست دایدد وزن ایسا کلی براغز چوند درب میم بلن خیرلشی که جراتی یتمده شنداغ بسیم بلکه کیب قالر دیگن اینچ بلن بر مدت یولنی بایلدم هر تون قنقراغنی کتب قولم ده تیلیفون بلن اخلادم آخر امیدم نه استم اکمال چه؟ اکمال سیواسامو؟ اکمال یخشی یگید، ایشانچلی، جدیم ایشچن، مینگه نسبتن غمخور بازن امینگه سیفگن دمماز شنچه که Келеджеге, мавқия үшін керек болганымдан үйләне өткен дейті үйләді. Оны қандай елігінің сор өткенім үйоқ. Севасам мұй ұмы?
Qo'y shu gaplarni. Yaxshisi bu ahvolingda mashinagacha qanday yetib olishni o'ylaylik. Buni o'ylashni kerak yo'q. Oppa! Xonimlar va janoblar, ko'z o'ngingizda mo'jiza sodir bo'ldi. Bedavo dardga yo'liqqan bemor tuzaldi. Menga qara. Odam emas ekansan. Tushundim niyatingni. Sen atay olib kelgan ekansan meni shu ovloq joyga. Nima? Sen meni shunchalik sodda Samarqandga yetib bora olmaydi deb o'yladingmi? Ovora bo'lasan. Men yayov bo'lsa ham ketaman. Emakilab bo'lsa ham. Seni. Voy. Musiqachin tushib qopti. Salg'ijin bo'pti-yu, lekin qichqisi yo'q-a? Ha? Qo'sh. Hazirlashdim, Anora. To'xta. To'xtasang-chi. Bo'ldi, arazlama endi. Seni xafa qilmoqchi emas edim. Seni uchratgandan keyin hayotim o'zgarib ketdi. Shunaqangi baxtlimanki. Ko'ylaging yirtilibdi. Senga ishonadigan ahmoq yo'q. Ishonmasang o'zing qara. Nega baqirasan? Beting qursin, o'g'iril behayo. Xo'p. Bilasanmi? Bunaqa yurishda yo sen yo men qulab tushamiz. Taklifingiz ayting, janob Lottovas. Key almashamiz. Qanaqasiga? Men oldinda, sen orqada. Xo'p. Xo'p. O't. Xudoga shukr. Uf, feodal. Erkaksan-da men qisayam, ayoldan oldin yurishing kerak. Xohlasang oldinga o't. Aha, yo'q, men qolsin, uyatsiz. Ey xudo, bu ahvolda shaharda qanday yuraman? Miyamga zo'r fikr keldi. Xohlasang, ko'ligimni kiyishing mumkin, a? Teskari qarab tur, mo'ralatib qo'ydim. Hali yashamoqchiman. Qarashim mumkin. Xo'sh, qalay? Kulgili emas bu ko'rinishim. Sen go'zalsan. Alvido sevimli bluzkam. Xayr! Sevishganlar! Rahmat, yaxshi yetib oling. Qayoqqa borishing kerak hozir? Markazga. Men esa Navoiy ko'chasiga. Taksi kerak emasmi? Ko'rishguncha. Yo, alvido. Anora, shoshma. Sen Registonda bo'lganmisan? Yo'q. Ulug'bek rasadxonasini ichi. Ko'rganmisan? Yo'q. Shohizinda. Bibi xonim maqbarasini ichi. Yo'q. Uyalmaysanmi? Axir sayyohlar uzoq yurtlardan kelishadi mana shularni ko'rish uchun. Sen esa bir qadam joyda. Yur, hamma joyni ko'rsataman. Xohlaysanmi? Yur, ketdik. Kech bo'ldi. Hech qisi yo'q, ko'p vaqt ketmaydi. Bu yer Shohizinda. U juda qadimiy qadamjonlardan hisoblanadi. U 9 asr mobaynida shakllanib kelgan. Uni ma'nosi tirik shoh degani. Ansambl 14-15 asrga oid 11 ta maqbarani o'z ichiga olgan. Bular orasiga Amir Timurning jiyani Shodimulk va singlisi Shirinbeka maqbaralari, matematik va astronom Qozi Sodiq
Mana bu esa Gora Amir. Bu yerda buyuk Amir Timur yotibdi. Uni qabriga ochmanglar, urush boshlanadi deb yozib qo'yilgan. Lekin odamlar quloq solmay baribir ochishgan. Oqibatda 2-chi jahon urushi boshlandi. Siz men sevgan ayolsiz. Men malikaman. Sen esa. Yotgan narsalardan xalos bo'lishingni istayman. Shunchaki vaqtni cho'zmoqchiman. Bu hech narsani o'zgartirmaydi. To'g'ri, bu bilan hech narsa o'zgarmaydi. Menga yana ikkita shartingiz qoldi. Dilshod suratini yirtib tashla. Nega? Axir sumkamda qolib ketdi-ku. Surat shmingni cho'ntagida. Esingdan chiqqan bo'lsa. Hayya. O'zingni qiynashni bas qilgin. Birinchi muhabbat nima uchun birinchi? Keyingiz kelishuv uchun. Uni qarang, nurli dog' paydo bo'ldi. Ana qarang, ko'ryapsizmi? Voy, aldoqchi. Yana meni laqinatdingizmi? To'xtang. Yaramas. Daha aldoqchi. Sizni devorga qo'shib ko'mishlarini istamayman. Sen shunga amr etsang, baxtli bo'lardim. Xo'p bo'lmasam, xayr. Nega bunchalik mayus? Balki yana uchrasharmiz. Ehtimol. Anora, unga turmushga chiqishdan oldin yana bir marta o'ylab ko'rsang bo'lardi. Balkim bu katta xatodir. Tushun, bu xatoni keyin tuzatib bo'lmaydi. Demak, bu taqdir. O'zingiz menga shunday dedingiz. To'g'ri. Taqdir. Kechirasiz, ruchkangiz bormi? Ha, mana.
Qo'lingizni tuting, yozib qo'y. Bu meni telefon raqamim. Shunchaki har ehtimolga qarshi bitta shartingiz qolgan har holda. Esimda. Lafz berganman, bajarishim kerak. Xayr. Nekoga chiqganimiz tasavvurim qilolmaysan. Militsiyada eshitishni ham istashmadi. Qayerda izlashni esa bilmayman. Shoq bekatdagi hamma haydovchilardan surishtirdim. Telefonini esa xizmat doirasi tashqaridan. O'g'irlab ketishdi. Qo'yaver jonim, hech qisi yo'q. Ertaga borib yangisini olib beraman. Eng so'nggi modelini. Bugun olib bera qoling. Qo'ng'iroq qilishmoqchi edi menga. Nimalar deyapsan jonim? Qayerda olaman yarim kechasi. Ertaga olamiz. Xayoling joyda emas seni. Tuzukmisan o'zi? Bir balo ko'nik yapsan yana. Hozir rusunmi shunaqasi? Bir ham charchadimki. Iloji bo'lsa tezroq. Yuvinib keyin uxlayman. Bo'lmasa vaqtliroq yuvinib chiqib. Yotib uxla. Mayli jonim. Men ham xonamga borib uxlay qolaman. Bugun juda charchadim. Ha, tarvuzni esa o'zim bilan olib ketaman. Oy bolam. Keldim. Keldim bechora kechasi bilan uxlamasdan chiqdi. Har besh minutda qo'ng'iroq qildi. Bo'ldi oyi, keldim-u. Samolyot uchmadi. Avtobusda kelish uzoq yo'l. Ha, mayli. Isaraman kepsan u bolam. Eng asosiy shu. Bora qol. Yotib damin ol. Oyi! Ha, o'g'lim. Ko'ylagim qani? Voy, qayerda bo'lardi? Kir mashinaga solib qo'ydim. Nima? Ha? Ay, oyi. Ay, jinursan. Jon, hay menga qara. Nima bo'ldi, bola? Tinchlikmi o'zi? Palakat. Nima? Yangida telefon nomer bor edi. Voy, hech narsa yo'q edi. Juda ham kirib ketgan ekanda. Nima qilib qo'ydingiz, oyi? Voy, nima qilibman? Yudim. Rangini o'shirganini qara, a. Oppoqqina. Parashok yaxshi ekan. Mana qara, chinidek qilib yubdi. Yangidagini bo'pti, qara, bola. A? Demak, taqdirmas ekan. Nima? Hech nima. Voy.
Vay tövbe. Estağfurullah. Mümkün mü? Kırayım. Kelle pişti mi? Hoş kalay, yenge telefonu yok yaptı mı? Android. 1.6 operatifka. 64 gigali pamiti bor. HD deyem oladı. 12 megapiksellik kamerası. Rahmat Akmalaka, cüdeyem yoktu. Meniki. Alo. Ha. 10-15'li markazi vokzalda. Sen birge borasan mı yok olasan mı şöyde? Uz gide vereyim. Yakşı. Hali konandalarımla gaplaşışım kerek. Hop. Bupti canım. 15 minutte yetib boraman. Shuhrat aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Juda ham xavotirob o'tirgandim. Yaxshi keldingizmi? Ha. Keling, ichkariga kiring. Yo. Men rahmat, kirmayman. Men anaqa men haligi uzr so'rashganmi? Men hammasini tushunaman. O'zim ham to'ydan oldin juda ham hayajonlanyapman. Lekin yaxshi o'tadi, xudo xohlasa. Hamma narsa tayyor-ku. Bilasizmi, dadam? Bizga Mercedes sovg'a qilmoqchilar. Oxirgi rusimi? Zo'rmi? Qanaqa Mercedes? Iltimos, eshikni yopib tur. Nargiza. Meni kechir. Iltimos. Meni tushunishga harakat qil. Bilasanmi? Har bir inson o'z hayotida hal qiluvchi qaror qabul qilishiga to'g'ri keladi. Bu uning qayg'usiga hamdard, shodligiga hamdan bo'ladigan, umrbod u bilan birga bo'ladigan, turmushda yo'ldosh bo'ladigan insonni tanlash huquqidir. Bu qarorni hech qachon yanglishib yoki birovni tazyiqi bilan qabul qilib bo'lmaydi. Tushunyapsanmi? Buni bilaman. To'g'ri qaror qabul qilganimga ishonaman. Nima? Siz o'z qaroringizdan shubhalanyapsizmi? Nargiza, iltimos. Faqat tushunishga harakat qilgin. Menga bilmadim nima bo'ldi. Mana shu 2 kun ichida butun olam men uchun o'zgargandek bo'ldi. Hayot o'zgacha tus oldi. Keyin bunday qilamiz. To'yni ozgina kechiktiramiz, xo'pmi? Xohlasang meni yo'q. Og'ir dardga chalinibdi degan. Qarindoshlarga shunday desang ishonishadi yoki o'qishda biror hammasi yolg'on. Hammasi yolg'on. Men boshqa qizni sevib qoldim. Nima? Bu mumkin emas. Qanaqasiga? Nega? Sen juda ham yaxshi qizsan. Chiroyli, kelishgan, dono. Hali o'z baxtingni topasan. Yo'q. Mana man degan yigit senga jon deb uylanadi. Nimalar deyapman o'zi? Meni kechir. Tushunsang-chi, seni baxtsiz qilgim kelmayapti, Nargiz. Kim u boshqa qiz? Odamlar nima deydi? Nimaga meni o'ylamadingiz? Sharmandalik. Nargiz, menga ham oson emas. Xohlasang, otang bilan o'zim gaplashaman. Nima? Ablaq ekansiz. Nargiz. Nafratlanaman sizdan. Meni tushunishga harakat qil, iltimos. Nargiza, Nargiza!
Yig'lama, uni sog'ingan yurak. Sevish uchun to'lib yashashing kerak. Nafaslaring nega hamgin? Parvoz etaylik sevgilim visoli. Kinolardan beriymi? Qanaq kino kerak? Ujriz, indiyskiy, fantastika, multik, pultik, qanaq kinolardan beriy? A? Eski filmlaringizdan bormi? Ha, bor. Mana Ulug'bek Yulduzi, Alisher Navoiy, Nasriddin Buxoroda qaysi birini olasiz? Tohir va Zuhra kerak edi. A, Tohir Zuhra yo'q edi, jon. Ichqisi yo'q, jon. Ertaga kelsangiz, jon, buyurtma berib qo'yaman, qanaq qilib ketasiz, xo'p, jon. Alo, Shuhrat. Ha, Gulchehra. Ertaga kelib qo'yaman, xo'p, jon. Menga faqat telefon qilaman sizga, xo'pmi? Evkamga kino olib ket. Assalomu alaykum. Aka, nima kino ko'rmoqchisiz? Mana farishta. O'zbekcha eski kinolar bormi? Bor, mana Ulug'bek Yulduzi, Kelinlar qo'zg'aloni, Alisher Navoiy. Tohir va Zuhrachi. A, Tohir va Zuhra yo'q. Ertaga olib kelasizmi? Bo'pti, mayli. Ertaga kelib olib qo'yaman. Mayli. Nima gapiradingiz? Alisher aka, ana u kino boru, Tohir Zuhra. O'sha hit bo'lib chiqdi. O'shandan ko'proq chiqaring. Xayriya, va nihoyat kirib kelding. Qayerlarda yuribsan? Menimcha to'yingni qanday o'tishi seni umuman qiziqtirayotgani yo'q. Vaholanki bugun kechqurun barcha qarindoshu yori birodarlar yetib kelishadi. Toshkentdan, Buxorodan qiladigan ishimiz esa hali talaygina. Akmal aka, siz bilan jiddiy gaplashib olaylik. Aziza, men doim sen bilan imkon darajasida jiddiy gaplashishga harakat qilaman. Biz xato qilmayotganmikimiz, Akmal aka? Bir-birimizga to'g'ri kelmaymiz-ku. Nimalar deyapsan? Uzr. Menimcha sen adashyapsan. Biz bir-birimizga juda ham mosmiz. Ha, Sherzod. Ey, albatta senga gapirmayotgan edim. Ha. Ayt, ayt, ayta qol. Olib kelishdi. Zo'r, zo'r bo'pti, yashavor.
Ha, albatta kelishganimizda 20 ta yashigini tushiraver. Bir zumda yoningda bo'laman. Bo'ldi, bo'ldi, ketyapman, tashib turinglar. Uzr azizam, ketishim kerak. To'yimizga vino keltirishibdi. Naqd Florensiyaning o'zida. To'g'ri, qimmat, lekin oyster qilaman, boshi ko'kka yetadi. Mana ko'rasan. Ey, menga qara, senga biror narsa kerak emasmi? Shokoladmi, muz qaymoqmi, nima xohlasang, ayt, olib kelaman. Telefoningizni urib sindirgim kelyapti. Seni shu gapga chechanliging juda yoqadida. Qara, Florensiyaning vinosi bir tasavvur qilgin, bu juda zo'r. Dahshat bu. Hamma hasaddan yorilib bo'ladi. Mana ko'rasan. Man. Shuhrat akam keldilar. Salom. Yaxshimisiz? Nargiza? Ha, keling. Men Ha, kuyov tarafdan kelgansiz shekilli. Menimcha, yangilikni eshitmagan ko'rinasiz. To'yimiz bekor qilindi. Kechirasiz. Men Shuhratni ko'ylagini olib borib bermoqchi edim, shunga manzilini bera olmaysizmi? Ko'ylagini olibsiz u. Turar joyini so'ramabsiz-da. Qiziq. Ha. O'sha sizsiz. Hammasi tushunarli. U 2 kunni siz bilan o'tkazgan. Ah. Siz boshqa xayolga bormang. Biz bitta reysda uchishimiz kerak edi. Birdan reys qoldirildi. Avtobusga chiqib kelyotgandik, yo'lda buzilib qoldi. Keyin bo'lsa meni baxtimga chang solding. Ha, shaharlik olibdi. Yoshing o'tib qolyaptimi? Imkon tug'ilganda ilintirib olay debsan-da, yana uyalmasdan manzilini so'rab kelganingni qara. Hali o'rin ko'rpa ham solib berarman. Uni senga o'xshagan qo'g'irchoqlarini sanog'i yo'q. Ertaga seni boshingga ham meni kunim tushadi. Esimdan chiqibdi so'rash. Uni nimasiga uchding? U asrandi-ku. Hasher. Iltimos qilganimdim-ku, Sherzod. Mana endi o'zingni stolingdan olginda ularni sovg'iga olib borib qo'y. Meni tushundingmi? Anora. Bugun men uchun hayotimdagi eng baxtli kun. Yaxshimisiz, Mr. Royster? Ha, ha, yo'ldamiz. Ha, Mr. Royster, albatta kirib o'tamiz. Yaxshi, yaxshi. Ha, juda soz. Bo'ldi, hozir boramiz. Buni qara, hatto quyosh ham bugun o'zgacha nur sochyapti. Qushlar boshqacha sayrayapti. Butun tabiat bizni kutlayapti, chunki
Alo. Yaxshilik kim? Ha? Hada. Albatta yaxshilik kim? Siz 700 dollar. İltimos bir minutga to'xtatib yuboring. Bir nima esingdan chiqib qoldimi? Tezda qaytaman. Filmini olib kelishga va'da bergandingiz. Olib keldingizmi? Bo'ldi shu. Menga juda ham kerak. Hozir mana. Menga. Esingdami? So'nggi shartim qolgandi. Menga turmushga chiqasanmi? Yaramaz. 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 Yaramaz.